Uchrashuvdan keyin prezident Nukus shahrida joylashgan Qoraqalpog'iston tibbiyot instituti huzuridagi bolalar klinikasini borib ko'rdi. Davlatimiz rahbari 2017-yil uning qurilishiga tamaltoshi qo'ygan edi. Mazkur majmua shu oyda foydalanishga topshirildi. Klinika statsionar sharoitda yiliga 3600 nafar ambulator tarzda 22400 nafar bemorga xizmat ko'rsatish quvvatiga ega. Bu yerda tug'ma va surunkali kasalligi bor bolalarga yuqori texnologiyalar asosida tashxis qo'yiladi va davolanadi. Bolalar kardioxirurgiyasi, kichik invaziv xirurgiya, neyroxirurgiya, oftalmologiya, yuz jag xirurgiyasi, ortopediya va ginekologiya bo'limlari zamonaviy uskunalar bilan jihozlangan. Shifoxonada 300 ga yaqin kishi ishlaydi. Professor o'qituvchilar va tibbiyot xodimlari Janubiy Koreya, Yaponiya, Avstriya, Rossiya kabi mamlakatlardagi ilg'or klinikalarda tajriba orttirib kelgan. Prezident Shavkat Mirziyoyev bu yerda davolanayotgan bolalarni ko'rib, ularning onalari bilan ham suhbatlashdi. Onalarning baxti farzand. Ana shu baxtni asrash, bemor bolalarning tezroq sog'ayishi sog'lomlari kasal bo'lmasligi uchun hamma harakatlarni qilamiz, dedi Shavkat Mirziyoyev. Institutda tibbiy ta'lim, ilm-fan va xalqaro hamkorlikni rivojlantirish uchun zamonaviy sharoitlar yaratilgan. Davlatimiz rahbari shu yerda amaliyot o'tayotgan institut talabalari bilan ham muloqot qildi va tibbiy ta'lim muassasalarida axborot texnologiyalari bo'yicha dars soatlarini ko'paytirish zarurligi ta'kidlandi.